Har doimgi mijozim menga yubkani boshqacharoq variantidan заказ berdilar. Faqat keng qilib yasang dedilar. Hayron qoldim. Ne, qanaqa qilib keng qilishim mumkin? Bu qanchalik keng qilganing bilan o'rilsa, kichkina bo'lib qoladi desam, bo'lmasa o'rmay, shundoq shundoq pastiga tushib tursin dedilar. Keyin man uni qildim. Qilganimdan keyin oralari ochiq bo'lib qolibdi. Oralariga sal qo'shing, yana ustiga pul beraman dedilar. Xo'p deb, shunaqa qilib oralarini yopiq yopiq qilib yasadim. Shunaqa chiroyli turar ekan, qizlar. Bemalol mana bunaqa keng ko'ylaklarni ustidan kiyib olsanglar ham zo'r bo'lib, bundoq yonib turadida. Yasab bo'lganimdan keyin кофточка chiqaruvdim. Esinglarda bo'lsa, keyin кофточка dan ham yasab bering, u ham oq bo'lsin dedilar. Tillarang qilsamchi, tillarang ham juda ham chiroyli desam, yo'q, menga tillarang yoqmaydi. Uni ham kumush qiling deganlar uchun kumush qilib yasadim. Uyda tillarang borligidan undan ham yubka yasab qo'ydim, qizlar. Shunaqa narsalarni o'z qo'lingiz bilan yasashni o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizni проф kursimga taklif qilaman. Проф kursimda 5-6 ta har xil variantlari bor. Kursga yozilish uchun profilim shapkasidagi ссылка ga murojaat qiling. Buyurtma bermoqchi bo'lsangiz, buyurtma актуальность da har xil variantlari bor. Menga obuna bo'lishni unutmang.